Bugun sizlarga o'zimni фирменный smash burgerimni tayyorlab beraman. Булочка sidan sousigacha o'zimiz tayyorlaymiz. Mazasi ajoyib bo'ladi. Birinchi bo'lib karamelli piyoz tayyorlaymiz. Piyozni xuddi videoda ko'rsatilgandek to'g'rab olamiz. Qizigan tovaga yog' quyib, piyozni solamiz, ozgina shakar va tuz solib dimlab pishiramiz. Piyozimiz jem holiga kelgandan keyin balzamik уксус qo'shib aralashtiramiz va karamelli piyoz tayyor. Burger mazasini belgilab turadigan narsa uni sousi bo'ladi. Bizga Slobodani zaytunli mayonezi va томатный ketchupi kerak bo'ladi. Ularni bitta idishga solib, маринованный bodring, горчица va bodringni marinadidan qo'shib aralashtiramiz. Burger uchun ideal sous tayyor. Burgerimizga картофельный булочка pishiramiz. Xamirda картофельный pyure bo'lgani uchun u juda mayin va yumshoq bo'ladi. Булочка ni tayyorlanishini batafsil qilib YouTube kanalimda ko'rsatganman. Булочка lar pishib chiqdi. Ularni ikkiga bo'lib, sariyog'da qizartirib olamiz. Endi tovani yaxshilab qizdirib, 60 grammli свежий qiymani solib, yaxshilab smash qilamiz. Tuz, murch berib o'giramiz va pishloq qo'yib 1 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Burger uchun hamma narsa tayyor. Sous, go'sht, сыр qilib taxlab chiqamiz. Karamelli piyozni ham ayamasdan solamiz va ustini yopamiz. Smash burger tayyor. U juda ham suvli, yumshoq va mazali bo'ladi. Souslariga botirib yesanglar yana ham maza qilasizlar. To'liq retsept har doimgidek video описание sida bo'ladi. Videoni burger xo'r do'stingizga yuboring.